Hammaga salom do'stlar. Ko'pchilik insonlar liftda qamalib qolishganliklari haqida eshitgandirsiz. Bu juda yoqimsiz holat albatta. Klaustrofobiyadan aziyat chekadiganlar liftda qamalib qolsa nima bo'lishini tasavvur qilavering. Lekin hayotda undan ham dahshatliroq hodisalar ro'y berib turadi. Gohida odamlar siz xayolingizga ham keltira olmaydigan joylarda tiqilib qolishadi. Ularni qanday qilib u yerga kirib qolganini aqlingizga ham sig'dira olmaysiz. Bugun sizlarning e'tiboringizga ana shunday holatlar haqida ko'rsatamiz. Bizdan yiroqlashmang. Marhamat, tomosha qiling. Bankomat. Amerikaning Texas shtatida bo'lib o'tgan voqea tashqi ko'rinishidan omadsiz yakunlangan o'g'irlikka o'xshab ko'rinadi, lekin aslida unday emas. Ushbu bankomatning orqasida bankomatga xizmat ko'rsatadigan xodimning o'zi qisilib qolganda, u o'zga insonlar yordamisiz u yerdan chiqa olmay qoladi. U pul olgani kelgan odamlarga pul bilan birga yordam xabari yozilgan qog'oz bo'lakchasini ham beradi. Ushbu qog'ozda iltimos yordam beringlar, men ichkarida qisilib qoldim, qo'l telefonim yo'q, yordam beringlar, mana shu raqamga boshlig'im telefon qilinglar degan so'zlar yozilganda, ko'pchilik bu so'zlarni shunchaki hasilga yo'yib, e'tiborsiz qoldiradilar. Yigitcha 2 soat mobaynida tinimsiz yordam xabarlarini yozadi va nihoyat bir inson yigitcha joniga aro kirib, qog'ozdagi so'zlarni jiddiy qabul qiladi va politsiyaga qo'ng'iroq qiladi. Voqea joyiga kelgan politsiyachi Richard Olden voqea joyiga kelib, o'z ko'zlariga ishonmaganini ta'kidlagan. Haqiqatda ham bankomat ichida kimningdir ingragan ovozi eshitilardi. Ana shundagina politsiyachilar ham voqea haqiqatda jiddiy ekaniga ishonch hosil qiladilar va orqa eshikni buzib kirib bechora ishchini qutqaradilar. Ma'lum bo'lishicha, u bankomatning orqa qismini ta'mirlayotgan paytida eshik to'satdan yopilib, ichkarida qulflanib qolgan ekan. Oxirgi yillarda statistik ma'lumotlarga qaraganda, 18 yoshdan 40 yoshgacha 90% erkaklarda soqol o'smasligi yoki soqolning kam chiqishi bo'yicha muammolar mavjud. Shuningdek, ayollar va erkaklar orasida soch to'kilishi va soch chiqmasligi bo'yicha muammolar talaygina. Bir oyda 8-10 kg semirtiradigan, 5-7 kg yozdiradigan, tanadagi psoriaz va oq dog'larni ketkazadigan, 10 yoshdan 25 yoshgacha bo'lganlar orasida bo'y o'stiradigan tabletka, kapsula va mazlar Soft Savdo internet magazinida. O'yinchoqli avtomat. Qisqichli avtomat sizni oxirgi pullaringiz sarflangan urinishda ham o'yinchoqni tuynuk yoniga yetay deganida tashlab yuborgan hollar ko'p bora takrorlangan bo'lsa kerak. O'shanda himoya oynasini sindirib, o'sha o'yinchoqlarni yulib olgingiz ham kelgandir. Mana bu Tennessee shtatida yashovchi 1.5 yoshlik bolakay undan ham yaxshiroq yo'l tutdi. Uni buvasi telefoniga kelgan SMSni o'qish uchun 2 soniyaga chalg'iydi. Bu orada bolakay o'sha avtomatni ichiga kirib olishga ulguradi. Bolakayni buvisi bolaga zarar yetadi deb o'ylab xavotirlanadi. Boshlaydi. Xayriyatki bolakayga hech qanday zarar yetmaydi. Qutqaruvchilar o'z vaqtida yetib kelishadi va bolani chaqirib olishadi. Hatto ular bolakayga istalgan o'yinchoqni o'zi bilan olib ketishga ruxsat ham berishadi. Beton aralashtirgich. Ko'pchilik qurilish joylarida beton aralashtirgichlardan foydalaniladi. Bunday qurilmalar sementni aralashtirishda anchagina qo'l keladi, lekin birgina sharti bor. Ish boshlashdan oldin qurilma ichini yaxshilab tozalash kerak bo'ladi. Tozalash 2 turga bo'linadi. Birinchi usulda qimmatbaho kimyoviy moddalar yordamida tozalanadi. Ikkinchi usulda esa qo'l mehnati hamda belkurak, bolg'a kabi asboblardan foydalaniladi. Xitoyning Xenze shahridagi ishchi ham ana shunday usuldan foydalangan bo'lsa kerak. Bir vaqt qurilish ishlari rejadagidan umuman boshqacha tus olib ketadi. Ishchi kishi beton aralashtirgichining ichiga kirib qoladi. Qutqaruvchilar u kishini chiqarib olish uchun anchagina ter to'kadilar. Kir yuvish mashinasi. Kir yuvish mashinasiga mitti jonivorlarni kirib qolgani haqida eshitgandirsiz. Ma'lum bo'lishicha, bu qurilma bolalar uchun ham birdek xavfli ekan. Ayniqsa, yuqori qismi ochiladigan kir yuvish mashinasi bo'lsa. Bunday hol Xitoyning Shizhuang provinsiyasida sodir bo'lgan. Ma'lumotlarga ko'ra, 2 yoshlik bolakay onasi bilan bekinmachoq o'ynayotib, kir yuvish mashinasi ichiga berkinishga qaror qiladi, lekin uni chiqarib olish uchun qutqaruvchilar yordamga kelishadi. Qutqaruvchilar bolakay yig'isi ostida mashinani detallarga ajratishadi. Butun operatsiya jarayonida nega chiroq o'chiq bo'lganini esa biz ham bila olmadik. Mashinani oxirgi bo'lagini kesib olib, eson-omon bolakayni zararli mashina ichidan qutqarib olishadi. Va holanki, har doim ham bunday hodisalar ijobiy yakun topavermaydi. Kundalik yumushlar chog'ida har yili Xitoyda o'rtacha 200 mingga yaqin go'daklar nobud bo'lar ekan. Mo'ri.
Hurmatli muxlislar, bolalarga Santa Claus mo'ridan kiradi degan gapni aytishni to'xtataylik. Bu gaplar mana nimalarga olib kelishi mumkin? Haqiqatan ham mo'ri orqali uyga kirishning umuman ilojisi yo'q. Agarda siz sehrgar bo'lmasangiz albatta. Odatda mo'rilar odam sig'maydigan darajada, negaki katta mo'rilardan o'g'rilar kirib olishlari mumkin. Amerikaning Phoenix shahrida yashovchi 17 yoshli qiz mo'rilarni tor bo'lishi haqida umuman eshitmagan bo'lsa kerak. Kunlardan bir kuni u qiz dugonalari bilan uyga qaytishganida ota-onasi uyini qulflab ketganini ko'radi. Shunda u uyga mo'ri orqali kirishga qaror qiladi. Lekin bu urinish samarasiz yakun topadi. Oradan bir necha daqiqa o'tgach qizcha yordam beringlar deya baqira boshlaydi. U juda qattiq qisilib qolganidan hatto nafas ololmay qolgandi. Bechora qizcha qutqaruvchilar kelishini 2 soat kutadi. Qutqaruv operatsiyasi ham 40 daqiqa davom etadi. Mo'ridan chiqarib olingan qizning hamma yog'i kul bilan qoplangandi. Bu orada esa uni ota-onasi ham uyga qaytishadi. Ular qizini eson-omon qutqarib olinganidan xursand edilar, lekin uni o'ziga xos bo'lgan kirish usulidan jahllari chiqqanini yashirib o'tirmadilar. Poldagi hojatxona. Bu videoni ko'rgach qanday qilib degan savol tug'ilishi aniq. Hayotda nimalar bo'lmaydi deysiz? Mana bu yigitcha kalitini hojatxonaga tushirib yuborgani uchun butun tunni hojatxonada qisilganicha o'tkazishga majbur bo'ladi. U kalitini tushirib yuborgach, shoshilib uni ushlab qolishga urinadi. Bu voqea Xitoyning Gengzhou shahrida sodir bo'lgandi. Uni eson-omon chiqarib olishdi, lekin o'qutqaruvchilarni bir necha soat kutib azob chekishga majbur bo'lgandi. Tasavvur qilayotgan bo'lsangiz kerak, yigit bu vaqtni noqulay tarzda egilgan holda o'tkazgan. Xayriyatki, yigitchani tanasi jiddiy jarohat olmadi, shunchaki hojatxonani sindirishdi xolos. Afsuski, kalitni ham topa olishmadi. Qutqaruvchilar bunday hollarda qisilgan joyga sovunli suv aralashmasini quyishni maslahat berishadi. Devor. Kinolardagi turmadan qochish sahnalari juda ideal tarzda ko'rinadi. Qoyil maqom reja, hech qanday kutilmagan to'siqlarsiz, hammasi silliq kechadi. Xayriyatki, hayotda bunday hollar juda kam uchraydi. Braziliya qamoqxonasidagi 4 ta mahbus qoyil maqom qochish rejasini tuzishadi. Ular yuvinish xonasidan temir quvurni o'g'irlab, undan qo'lbola asbob yasamoqchi bo'lishadi. Ular bu quvur yordamida o'z xonalari devoridan tuynuk ochishni rejalashtirishganda, lekin tuynuk juda katta emasdi. Unga hamma ham sig'ib ketavermasdi. Mana bu kadrlarda qamoqdan qochishga uringan kishining rejasi omadsiz yakun topganini ko'rish mumkin. U hamma yog'i shilingan holda yordam so'rab baqirardi. Uni ovozini eshitib darrovda yetib kelgan qo'riqchilar o'zlarini kulgudan zo'rg'a tiyib turganliklarini ta'kidlashadi. Birinchi mahbus tuynukdan o'tib ketishga muvaffaq bo'ladi. U hatto elektr simlari tortilgan devordan ham o'tadi. Eng dahshatlisi bu qochish qamoqxonaning rasman ochilish marosimiga bir necha kunlar qolganida sodir bo'lgandi. Eng qizig'i bu urinish tiqilib qolgan mahbusning ikkinchi urinishi edi. Birinchi safar uni o'sha kunni o'zidayoq qo'lga olishga ulgurishadi. Qiziq, u qochishga uchinchi marta urinib ko'rarmikan? Negaki uchinchi urinish doim omadli keladi deyishadi. Restorandagi havo tortish mo'rilari. Pechka mo'risi haqidagi videoni eslaysizmi? Havo almashtiradigan mo'rilar bilan ham xuddi shunday narsalar sodir bo'lib turadi. Bu haqida ham hali ko'pchilik bilishmasa kerak. Mana bu yigit ham havo aylantirish mo'risida 2 kun qolib ketishga majbur bo'lgandi. Yigitni qisilib qolganini tasodifan bilib qolishadi. Qo'shni binoda ishlaydigan Igor Campos San Lorenzo shahridagi Xitoy restorani tomidan eshitilayotgan hayqiriqni eshitib qoladi. Yigit tomda kimdir qisilib qolganini darrov payqaydi va qutqaruvchilarni yordamga chaqiradi. Qutqaruvchilar esa oshxonadan chiqqan mo'rida yog' bilan qoplangan yigitni topishadi. Ma'lum bo'lishicha, u bu yo'l orqali o'g'irlik qilmoqchi bo'lgandi. Uni chiqarib olish uchun yarim soat vaqt sarflandi. Bir savol tug'iladi. Nahotki oshpazlar mo'ridan shovqin chiqayotganini eshitishmadi. Shahar suv oqava tizimi. Bolaligimizdan yerdagi suvoqa va quduqi qapqoqlari ustida turmaslikni o'rgatishadi. Negaki qapqoq sinib yoki ochilib quduq ichiga tushib ketilsa, oqibatda juda dahshatli bo'lishi aniq. Birinchidan, yiqilish chog'ida tanangizga zarar yetishi aniq. Ikkinchidan, quduqlar shunchalik suv bilan to'la bo'ladiki, oyoqlaringiz yerga tegmaydi. Bunday hollarda eson-omon quduqdan chiqib olish juda mushkul, ayniqsa suzishni bilmasangiz. Uchinchidan esa hamma quduqlarda ham yuqoriga olib chiqadigan narvonlar bo'lmaydi. Ustiga ustak shovqinli shaharda hayqirib yordam chaqirish ham befoyda. Los Angeleslik bir kishi ham suv qudug'ida bir necha kun qolib ketadi. Jabrlanuvchini o'zi shunday deydi. Balki u vaqt sanog'idan adashgandir. U yer ustidan 15 metr chuqurlikka tushib ketadi. Shuning uchun ham o'z kuchi bilan u yerdan chiqib olishni umuman iloji yo'q edi. Eng qiziqarlisi, uni yordam ovozi eshitilgan joydan bir necha chaqirim nariroqdan chiqarib olishgandi. Bu voqea shunchalik
murakkab edi ki, uni qutqarish uchun 60 ga yaqin qutqaruvchi jalb qilingandi. Qutqaruvchilar jabrlanuvchi aynan qayerda tiqilib qolganini aniqlash juda mushkul bo'lganini ta'kidlashgan. Xayriyatki, uzoq va mashaqqatli urinishlardan keyin jabrlanuvchini eson-omon quduqdan chiqarib olishga muvaffaq bo'lishadi. Shu bilan yakun yasaymiz deyishdan oldin, har doim ehtiyotkor bo'linglar deb qolamiz. Video yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.